Obunachilar, hammaga salom. Bugun biz "Chiziqdan chiqolmaysan" degan o'yin o'ynaymiz va bu yerda biz o'zimizga anaqa sayyorlar, qirolliklarni ega qila olamiz. Короче, birinchi mana bu yerda nimadir bizga nima kerakligini aytyapti bu yerda. Bizga kerak ekan 32 ta bug'doy uni, keyin bitta anaqa kapkir. Kapkir nima deyardi, esimda yo'q edi. Короче. Qani, qani, do'stlar. Bu anaqa rosa oson bo'lsa kerak mana, do'stlar. Chunki menda yonimda bug'doylar bor. Mana shu bilan bug'doy ko'paydi, daraxt ko'rsatib qo'yay, do'stlar. Man bu yerdan chiqolmayman, lekin tegsam o'lmayman. Mana, yaxshi. Qani, ana hozir biz versak bor ekan bizda, daraxt yonida versak bor ekan. Yaxshi, versak borligi yaxshi, do'stlar, mana. Yasab olamiz, qanaqa yasardik? Menimcha, anaqa u ana yasaldi. Man sen bergan vazifalaringni bajardim. Va ana. Va do'stlar, bizni qirolligimiz endi nechtaga ko'paydi? Ko'rishimiz mumkin. Plyusdan 2. Plyusdan 2 ga kelibmiz. Shuncha joyga 2, keyin 3, keyin 5, mana shuncha. Endi uxlab olishim kerak. Bo'lmasam hozir menga moblar, mana nima deyardi, zombi hech qanaqa hujum qilishi mumkin. Как раз uxlashimga ham joy o'zi joy qilib qo'ygan. Qani, ana endi yana o'zi aytgan shu narsalarni bajarib olishimiz kerak. Bajarishimiz kerak. Ikkinchi qo'yishni nima deb qo'yibdi? 16 ta shunaqa taxta bolaga bitta craft bo'ldi. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Buni ikkita o'zimizga топор yasab olamiz sifatdan. Uzr, do'stlar, yana haliyam xursandman. Qani, ana, bunaqamidi? U ana, qilaman hamma craftlarini. Bolta. Qani, va ana, nice. Nice, 16 ta bo'lishi kerak ekan. Quvvatsinda, ya'ni uchinchi qo'shsinda, ya'ni uchinchi nima derdi, saroy, ya'ni nima derdi, yerimizda uchinchi yeri. Hozir biz bitta yer qo'lga kiritganmiz, o'zimiz yerimizni hisobga olmasak. Agar yerimizni hisobga olsak, hozir bizda ikkita yeri bor xolos. Shunga biz avval uchinchi questni, uchinchi yer olishimiz kerak. Yana 3 ta, keyin menimcha bir 14 ta kerak bizga. 14 tami, 16 tami kerak? 14 ta yoki 16 ta. Ana 16 ta hozir biz топор bilan yasashimizga desak, bittani yasaymiz hozir. Qani, ana. Ding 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 ding. Voy, yana 6 ta hozir bittadan qilishimiz kerak. Tezroq bo'lishimiz kerak, do'stlar. Bu ham serialli chiqishi mumkin agar videoni o'zida bir 30 ta questni agar qilsam, serialli chiqmaydi. Agar qilolmasam, serialli chiqadi bu video. Ya'ni serial video qismli-qismli bo'lib chiqadi. Bu aniq faslli bo'lmaydi. Tursin. Bir ana endi bitta кирка kerak ekan xolos, кирка. Кирка. Ana. Va. Nima desak bo'ladi, ko'rsak bo'ladi. Кирка. Manda bo'lsa aytgan hamma narsa. Mana. Biz uchinchi questni hozir olamiz. Vo ana. Vo. Uchinchi questni bizga ochildi. Voy, bular, do'stlar, uchinchi questni qaranglar. Qani, do'stlar. Bizga nima kerak ekan, lekin shartlar ham menimcha bo'lgan sayin, what the fuck, bo'lgan sayin qiyinlashib bormoqda shartlar ham. Nice, qiyinlashib bormoqda. Biz shaxtaga kirish ishlasak ham bo'lar ekan. Shaxta ham bor. Vohda, zo'rku. Hozir bizni yerimiz mana. Biz to'rtinchi yer olamiz, undan keyin beshinchi, undan keyin olti, undan keyin yetti, sakkiz, to'qqiz, 10. Shu 30gacha yerlarimiz, 30gacha bor. 30dan keyin bu karta tugaydi, keyin biz bo'lib tugatamiz. Bu nechinchi? 16-quest, qorli ekan. 5-mikin, 16mikin? Mana shu biz hozir uchtagina, ya'ni ikkitagina questni oldik. O'zimiznikini, birinchi boshlanishidagi questimizni hisobga olmasak. Ha, братишка ham qalay. Bizga hozir кирка miz bor. Bizga necha верстак lar bor ekan? Bizga bir, uchta tosh qo'ysam. Ha, ana. Yaxshi, yaxshi. Nice. Zo'r ketyapti, lekin to'xtaylik, bitta narsani ko'raman. Hayratdan bunaqa urish nima yerdan pishgan ana toshmas ekan, hayratdan pishgan tosh bo'lganda qiynalashib ketardi. Uni pishtirish anaqa nima deyardi. Shu narsalarda hozir bizga bitta ikkita ketadi. Hozir 64 ta ishlashimiz kerak. Man ishlab turgunimcha videoni to'xtatib turaman, chunki video o'chib ketishi mumkin. Mayli, videoni to'xtatib turmayman. Tezga yo'l olamiz bu narsalarni, to'g'rimi, do'stlar? Kavlashlar muammo emas biz uchun. Mana, mana. Ha, ana, nice, zo'r ketyapti lekin. Bedrock? What the fuck? Bedrock chiqib qolsa. What the fuck, bedrock? Aytmay qolsa nima qilamiz, do'stlar? O'zimga ham qiziq, lekin aytmay qolsa nima qilish? Qiziq lekin. Hozir istagimizda nechta bo'ldi? 31 ta. Ana 32 ta bo'ldi hozir. Yarmini qildik. Bir minut ketdi, yana bir minutdan keyin nechta bo'ladi menimcha. Biz 4-chi yerni olamiz. Ya'ni 4-chi mamlakatimizni olamiz. Ana zo'r ketyapti ishlash. Ishlar ham zo'r ketyapti. Menimcha yoqqan bo'lsa like va obuna. Mana video bizda 15 minutlik video qilib. Yaxshi vaqtni olamiz o'zimiz. Mana 55 ta. Yana bir 9 ta. 9 ta. 9 ta. 9 ta qoldi, do'stlar. Nechta bo'ldi? Qo'yishdan toshimiz yana ikkita kerak, yana ikkita. Bu bitta joydan to'g'ri kelgan joyga qolamiz, bu yerdan. Biz 100% endi uchinchi questni o'zimizga olamiz. Biz yerimizni kattalashtirdik, do'stlar, mana bizga. Bu nechinchi kun? Mana 4-chi questimiz bizga ochildi. Questmi, questmi, bilmadim. Kartani ko'ramiz. Sen what the fuck? Joyni ishlab kelishimiz kerak ekan. Qarab turishimiz kerak. Короче, do'stlar, hammaga rahmat tomosha qilganingiz uchun. Keyingi qismlargacha ko'rishamiz. Do'stlar, obunachilar. Goodbye, my subscribers.